Ey, asr rahmat, o'zingchi nima gaplar? Ashu zerikib o'tiribmiz-ku. Ey, to'xta, 1 metr mayoq qotib olay. Nima gaplar kelgan? Ashu karantinda ishansang, hamma turk seriallarini ko'raveribdi. Ha, yaxshi-da, hali ham turk seriallarini ko'rishyapsan. Sen ko'rmaysanmi? Yo'q, ey, men nima ko'raman? Soat necha oldi-ki, na? 21 oldi. Ey, bo'pti, men ko'rsam boshlandim.